to'gida qaraylarda. maktabni nari beri tugatgan bolalar bor o'qituvchilarni yo'l bilan maktabni bitirib attestat olib chiqib ketgan o'shularni ko'pchiligini qarasiz, bozorda hunar tijoratda ishi zo'r bo'lgan agar kerak bo'lsa shu boyagi ancha muncha aloqa o'qiganlar uni qo'lida ishlaydigan bo'lib qoldi maktabda o'qishga yaramasanglar bo'ldi odammisizla spisat qilmaylar. siz bilmaysiz bolangizning qanaqa iqtidori bor qanaqa qobiliyati bor farzand tarbiyasi degan darsimizda mana narsani aytib o'tganmiz yigitlar ustachilikda ish şey bo'lmadimi dehqonchilika urib ko'ring o'zingizni bo'lmadimi yana bir ishga urib ko'ring qo'lingizni tushirmang chunki sizdan harakat Allohdan barakot. muvaffaqiyatga erishdi shu maktabda ikkichi bo'lgan bola bir şey bir işte. hunarda tijoratida nima uchun qo'lini yerga tushirib olgani yo'q Alloh taolo bergan himmatini baland qildi bitta ikkita muvaffaqiyatsizlik bitta ikkita mag'lubiyat bilan tushkunlikka tushib ketmadi Savdogar akalar sizlar o'zinglarni savdo ko'chasida de, sinab ko'rdinglar Yaxshi muvaffaqiyatga erishdinglar qo'llarda 3-4 so'm paydo bo'ldi shu bilan cheklanib qolib ketaverasizlarmi Fevralda bir ishlab chiqarishni boshlab E, qancha erta boshlasa shuncha ettaroq rivojlanadi ha endi bizda sharoit yo'q xuddi sizni yashayotgan yurtingizda shu ishni qilayotganlar bor tijoratni ishlab chiqarishga aylantirib olgan bir akamiz bitta bir savdogor odamga man ishni qilaylik desa oyiga qancha topamiz deyapti srазу e oyiga qancha topaman dema ishlab chiqarish bunaqa bo'lmaydi 1 yil ketar, 2 yil ketar ishini yurgizib olguncha ungacha pribilni istama nech pul bo'ladi oyiga deydi to'g'rimi savdogarlar shuning uchun olib kelib sotishdiklar uddasidan o'tdik boshqa narsada ham o'zimizni sinab ko'raylik ishlab chiqarish qilaylik men sizlarga hozir dunyo tanigan katta katta kompaniyalardan to'rttasini atini aytib beraman ishini nimadan boshlagan ekan aytangmi joy арендовать qilgani puli yo'qligidan akasini amakisini dadasini garajida boshlagan ekan ishini men shularni tarixini o'qib o'rganib chiqdim atay shu dars uchun birinchisi apple kompaniyasi yani, uydagi garajda o'tirib boshlagan ekan ishini ko'pchiliklarni qo'idabr iphone ikkinchisi microsoft u ham garajda boshlagan ekan ishini keyingisi google to'rtinchi firma ana shu dunyo tanigan harli devidson ekan ana shu dunyodagi eng mashhur motosikillar ishlab chiqaradigan kompaniyalar bormi garajdan boshlagan ekan ishini ukalar akalar sizlar qo'linglarda tushurmanglar bizga non yo'q demanglar katta gulxon kichkina uchqundan boshlanadi qo'linlarda tushirmanglar adidas firmasi nimadan boshlagan bitta kosibxonadan boshlangan aka uka kosiblar bo'lgan mercedes zavodi bilasizlarmi nimadan boshlagan mercedes konserni dunyodagi eng mana kuchli konsernlardan a bitta ustaxonadan boshlagan ularda qarang bular g'ayri dinlar bular bularni namozi yo'q bularda taqvosi yo'q ibodat yo'q faqat himmati bor harakati bor va sabri bor shular yetganda nimaga musulmonlar yetmasligi kerak bitta yutkazib qo'ysa bo'ldi tugadi degan emas muvaffaqiyatga intilgan odam mag'lubiyatlarga tayyor turish kerak cho'qqiga chiqmoqchi bo'lgan odam qo'li shilinishi tizzasi shilinishiga tayyor turishligi kerak hech narsa bo'lmaydi hech yetishilmaydi qachon dadangizni topganini yeb o'tirgan paytingizda sen o'g'il bola otang yetkazgan joyga yetsang sen hali hech narsa qilganing yo'q dadang yetgan joydan o'tsang bir narsa qilgan bo'lasan olloh subhanava taolo barchalarimizni oliy himmat insonlardan qilsin va va alaykum assalomu rahmatullohi